Hayotda az yaşab ko'p azob ko'rdim, yoxida yiqildim, yoxida turdim, sevgidan ham do'stdan ham bir varakay kuydim, dedingiz jon bolam saqlama dilda ham, mehrni narxi yo'q do'stlarning soni, minnatli bo'larkan o'zganing noni, lekin ota-onangga kelmaskan malolı, bo'zlab qolma yo'qotgach hidlab ro'moli. Mehribonim onam, be azorim onam, be g'uborim onam, onajonim onam. Mehribonim onam, be azorim onam, be g'uborim onam, onajonim onam. Qilib boshimga kulfat qilib davlat ketganda oldim kimga kimligim bilib kecha soyamga salom berib yurgan kimsalar andishasiz yurganda ortimdan g'ibat qilib nomarddan ulfat qilib boshim. Assalomu alaykum hurmatli azizlar, biz Chala qishloqqa Pastrag'om tumaniga tashrif berganmiz. Bu yerda Gulnora opamni 63 yoshlari payg'ambar yoshlari bilan tabriklaymiz. O'g'illari Aslam akam, Ramish akam, qizlari Mohida opam, nabiralari, kelinlari qolaversa yana bir nabiralar G'olibjon bor Buxoroda xizmatda ekanlar, o'sha ham nomlardan tabriklab qo'yamiz. Barcha farzandlari yaqinlari nomidan birgalikda xursand qilamiz. Qaramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar, barchangizga xayrli kech, barchangizga kirib kelgan yangi yillar muborak bo'lsin. Hammani tashqariga taklif qilardim. Bugun kechamizning haqiqiy qudolichasi bo'lmay, Gulnora opamizga ajoyib sovg'alar tashqariga tayyorlab qo'yganmiz. Hammani tashqariga taklif qilardik. Marhamat, birgalikda bitta Gulnora qarsaga sabr. Mehribonim onam, be azorim onam, be g'uborim onam, onajonim onam. Assalomu alaykum. Gulnora opa tavallud ayyomidan qolay bo'lsa. Tug'ilgan kunlar 63 yoshlar sizga qolay bo'lsa. Bugun ayni sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga bir boydan mehribon farzandlaringiz bir boydan ajoyib sovg'alar tayyorlab qo'yibdiki, xonadonimizga tashrif buyursangiz, bizlarni oilamiz farishtasi ishlarishtasi bo'lgan bizlarni mehribonimiz, bizlarni jannat makonimiz onajonimizni tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlari, albatta onajonimizga eng chiroyli sovg'alar bilan tashrif buyursangiz, nimagaki bizlarni onajonimiz biz uchun dunyodagi eng chiroyli va eng mehribon ayol bo'ladilar. Albatta onajonimizga birinchi galadilarki eng chiroyli guldastalar bilan tashrif buyuring deganda mehmonlarning guldora stansiyalari sarososida ajoyib bo'lgan gullarni qabul qilib olasiz. Mehribon o'g'lingiz Aslam akamdan, Ramish akamdan, qizlaringiz Sofiya opa, Mohida opamdan, barcha nabiralaringiz, kelinlaringiz nomlaridan, qolaversa Buxoroda nabiralaringiz G'olibjon bor ekanlar, xizmat safarida Rossiyadagi nabiralaringiz nomlaridan tabriklayman. Barcha sovg'alar bugun hammasi sizni kayfiyatingizni ko'tarish uchun gullar va faqatgina sizni xursand qilish uchun. Albatta hali bu havas emas, siz uchun yana bir ajoyib tilla uzuklar bor va qizingizga iltimos qiladim, chiroyli qilib taqib qo'ysalar bitta guldura stansiyaga sadosi. Sizni bo'yingiz ona baxtimga omon bo'ling.
Ali Muhammed Yılmaz, Gulnara opa, siz için bir-birinden mehribon farzandlaringizga yana bir ajoyib sovg'alar bor. Bu shunday sovg'aki bu Aslam akamni, Namish akamni, Sohiba opa, Mohida opalarni aynan siz uchun qalblaridagi, yuraklaridagi ikki qatorda izhorlar sovg'alari bor. Nimaiki kechirma gaplashsam, aytiladiki onajonimiz bizlarni 9 oy davomida yuraklari ostida ko'tarib yurganlar. Yana dunyoga keltirib, 4-5 yil qo'llarida ko'tarib yurganlar. Bizlar onajonimiz yoshligimizdan bizlarga ta'lim tarbiya berdilar, voyaga yetkizdilar, o'zlari yemak yedirdilar, kiyimak kiydirdilar. Hamma hammasi uchun onajonimizga katta rahmatim. Ikki qatorda izhor yozib qo'ydik, shuni albatta onajonimga o'qib bersangiz deb iltimos qilganlar. Gulnora opa, maylimi shuni o'qib bersam, barcha farzandlaringiz aynan siz uchun ikki qatorda izhorlari bor. Sarhatsiz sevgilar tutgan qo'llarim, do'stlarning afzali onajongina. Yo'qotgan mehrlar, umr yo'llari, qalbimning mash'ali onajongina. G'am tashvish g'amidan ortmayin bir zum, pok ko'ngli darsdan etsa-da ma'sum, boqqan zot men tomon aylab tabassum, dunyoning go'zali onajongina. Farzand bu umrimning bir bandi deya, jon ipin yurakka payvandi deya, shay bo'lgan to abad dilbandi deya, jon hatto berkali onajongina. Tog'onim ostiga bir tikan behol, sanchilib oromim etsa-ga ishg'ol, oh chekkan qalbiga sanchilgan misol, xanjarning changari onajongina. Duolar erkaksiz umrim bog' bo'lar, boringiz to'kkaysiz qalbim cho'l bo'lar, poyingiz o'psamga qaddim tog' bo'lar, jannatning sayqali onajongina. Deya mana shunday javob bo'lgan satrlarni barcha farzandlar nomidan qabul qilib olasiz. Albatta qo'llar bo'sh bo'lsa, kulduramiz, qarsaklar sabr-sabr yoshlarni qarshi olganingizga qadar o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib berasizga umid etaman. Marhamat, qolgan mehmonlar, mezbonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlaymiz. Marhamat. Xursandchiliklar, tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar 63 yoshdan qolay bo'lsin. Kechaman farzandlaringiz bilan bir bor gaplashib chiqdim. Akalar, opalar, mana ertaga nimadir qo'ya ayajoningiz bo'lsa, xonadonimizga tashrif buyursangiz edilar. Birinchi gapda onajonimizni juda-juda yaxshi ko'rishimiz yetkazib qo'ysangiz edilar. Shu bilan bir qatorda onajonimizni juda qattiq hurmat qilishimiz yetkazib qo'ysangiz. Bizlarni mehribonimiz, bizlarni jannat makonimiz 63 yoshlardan qarshi oldilar. Bizlar xohladikki, onajonim 163 yoshlardan qarshi olsalar. Onajonimizga yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'yganmiz edilar. Onajonimizga o'ylaymizki, yoqadi. Onajonimizni kayfiyatlarini ko'taraylik deb o'rlangan bir-biridan mehribon o'g'il qizlaringizga, bir-biridan mehribon nabiralaringizga o'ylaymanki, sizda ikki og'iz yaxshi tilaklar bo'lsa, bajonidil sizdan eshitardik. Marhamat.
Assalomu alaykum. Hurmatli mehmonlar va mehmonlar, xush kelibsizlar. Salomlarim shunaqa, men hurmat qilgan musulmon. Ularni xudo xurmat qilsin. Azizjon, xush kelibsizlar, Qulshahorda ramishkanlar, xush kelibsizlar, Qulshahorda Boqdajon, salom, xush kelibsizlar, Qulshahorda Sohbajon, salom, xush kelibsizlar, yurtalaringizga xush kelibsizlar. Dedeyim de koruyorum, sallamın sınırı versin. Selam ben. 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 Boşlarım yok mu olsun, boşlarım toşlar mı olsun, bana lazım. Rahmat yoshlarga, rahmat yoshlaringiz qanday o'zingizga ham hamroh bo'lgansiz, albatta endi shunday chiroyli bayram odamlarni chiroyli qo'shiqlar aytsak. Albatta yangi navbatda ajoyib bo'lgan qo'shiqlar beramiz, barcha yuragimizni o'tib oladi, darhol tezga tanib ketamiz. Yangi navbat chiroyli qo'shiq, shu bilan qatorda chiroyli raqslarga marhamat, hammani darhol tezga tanib ketamiz. Bo'lganingiz Mal 86'ya kırgın mısın? Sayın Lütfen'e kırgın.